Masalan, men kechirasiz, 10 ta filmdan bittasini sal ko'rgim kelyapti. Bu bilan men o'zimni osmon falakka qo'yayotganim yo'q. Hamma ham shunaqa deydi. Hamma ham. Shu ikkinchi oilaviy janjaldan chiqib ketolmayapmiz. Oilaviy janjalimiz qachon tamom bo'ladi? Oilaviy janjalga urg'u berib o'zbek millatini urib otadigan paymol qilib qo'yishimiz kerak. Bitta ota 5 ta o'g'li bormish. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Ikkalovi kasalxonaning oldida turibdi. Mahalla komiteti raisi ichkariga kirib ketgan. Chiqib dadaylar bandalikni bajo keltirdilar. Qo'ldan bitta xatni olib dadaylar nima yozib ketgan ekanlar? Vasiyat. Vasiyatda kechasi qonunchilik o'qigan. Vasiyatnoma yozib ketgan ekanlar. Shuni o'qib bersam, sen hammasi ichida mana ularni beryapti. Menga qoldirib ketgan bo'lsalar kerak uy. Yo'q, menga qoldirib ketgan bo'lsalar uyli joy, ikkala o'zini ko'nglidan o'tayotganda keyin hali nima bolalar uyi bor, shunaqa uyga qoldirib ketibdi. Endi deydi hali mahalla komitetining raisimi o'sha ishtirokchim dadaylarni kim bu uydan chiqaramiz desa, 5 chalov javob beradi. Meni uyimdan mumkin emas, men domda turaman. Meni uyimdan mumkin emas, xotinim kasal. Meni uyimdan mumkin emas, meni uyim tor. Meni uyimdan qaysi o'zbekda? Men ham otam. Qaysi o'zbekda 5 ta o'g'li bo'lsin-da, u bandalikni bajo qilgan bo'lsin-da, 5 chalov yuz o'girsin. Buni sahna qilib ko'rsatib bo'ladimi? Bunaqadan uzoqroq bo'ladi. Kelin bilan qaynona urushadi. Xotinni urish, do'konlarni qurish bo'ladi. Qaynona hech qachon yaxshi bo'lgan emas kelin uchun. Har doim salbiy obraz, ijobiy obrazni ko'rsatadi qaynonalar. Hasan aka, demak